Hammasini quloqlarim bilan eshitdim. Shuning uchun senga Allohim farzand bermayotgan ekan-da, a? Uchta bolang ichingda irib ketdi. To'rtinchisiga homiladorsan. Shunda ham esing kirmadimi sen ahmoqni? Tushunarli. Darrov bolamga yopishdingiz. Demak, siz doim orqamdan qarg'ab o'tirarkansiz-da, a? O'z nabirangiz o'lsin deb gapiring. Nima? Xudo biladi, balkim iso sovuqib kelarsiz menga, to'g'rimi? Ey, nima? Tinchlikmi? Oyingizlarni qarang. Bizni ajrashishimizni xohlayaptilar. Bilasizmi hozir nima dedilar? Shu to'rtinchi homiladan ham ayrilib qol dedilar. O'z nabiralarini qarg'adilar. Yo'q, bolam. Yo'q. Nimaga? Unaqa emas, yolg'on gapiryapti bolam. To'ppa-to'g'ri gapiryapman. Bu bola sizni nevarangiz-ku. Sen onangni emas, kecha kelgan xotiningni gapiga ishonyapsanmi, bolam? Ey, uylanganimdan beri ikkala uylar chiqisha olmaysizlar. Uylanganimdan beri ikkala uylarni oranglar. Ey, jonimga tegib ketdinglar ikkala uylar.